Senda hech kim hech qachon lider qobiliyatini tarbiyalamagan. Maqsadlaringa qanday erishishni o'rgatmagan. Kim bo'lishing va nimalarga erishishing mumkinligini aytmagan. Lekin sening ichingda har doim bir tuyg'u yashagan. Bu tuyg'u senga sira tinchlik bermagan. Bu ishonch. Bu kichkinagina ishonch sening ichingda yashab, senga umid bag'ishlagan. Ha, hamma narsa o'zgarish haqida umid. Sen har doim bu yerda nimadir noto'g'ri va boshqa yo'l borligini bilarding. Ulkan natijalarga boradigan yo'l, omadga boradigan yo'l, liderlik yo'li. Har doim sen vaqtingni bekorga sarflasang, sen harakatsizsan. Sen joyingda turibsan, lekin olg'a intilmayapsan. Sen ortga chekinyapsan. Sen boshqa insonlarga yoqish uchun ularning qoidalari bo'yicha yashamoqchisan. Hayotda omadsiz va yengilgan insonlar juda ko'pdir. Ular o'zlariga, o'zlarining kelajaklariga ishonmay qo'yishgan. Bu insonlar seni yo'lingdan qaytarishga harakat qilishadi, qo'rqitishadi. Ulardan uzoqlashishingga yo'l qo'yishmaydi. Qo'rquv, qo'rquv yana bir bor harakatingda namoyon bo'lsa, yuraging taningdan chiqib ketgudek bo'lsa, bilginki sen o'sish jarayonining boshlanishidasan. Yana bir qadam esa sening kelajaging qanday bo'lishini belgilaydi. Bu oddiy bir qadam. Lekin shu oddiy qadamlar to'planib mingta qadam bo'lganda, bu sen uchun katta yo'ldir. Har bir soniya, har bir harakating, har qanday sening so'zing ertangi kuning qanday bo'lishini aniqlaydi. Hech kim hech qachon sen uchun o'zing qiladigan vazifalarni sening o'rningga qilib bermaydi. Hech kim hech qachon seni o'rningga o'smaydi. Seni o'rningga o'rganmaydi va senda liderlik qobiliyatini rivojlantirmaydi. Bu dunyoda faqatgina bir inson maqsadingga erishish uchun undashi mumkin. Bu inson sen. Faqatgina sen o'zingga ishonishing mumkin. Faqatgina sen kim bo'lishingni hal qilishing mumkin. Kelajak hali oldinda. Faqatgina sen kelajaging qanday bo'lishini aniqlashing mumkin. Bu yo'lingda har qanday qiyinchilik esa seni faqatgina yana ham kuchliroq qiladi. Chunki sen endi ortga chekinmaysan. Chunki sen endi o'zingning maqsadingni yo'lidan chekinmaysan. Sen aynan shu damda harakatingni boshla.